Mana sog'liqlarga bittadan laykni bosib qo'ying. Hammamizni qo'ramizda bo'lsin aka, sog'liqni baquvvatligiga bittadan e'tibor bering. Sog'liqni tusiga, keyingi partiya sog'liqlarimizga bitta e'tibor bering jonivorlar akalar. Tusiga, qulog'ini uzunligiga, sifatiga. Sog'liqlarni qarang jonivorlar akalar. Mana shunaqa sog'liqdan xudo xohlasa boqing. Puliga arziydi. Osim mana mardlik qilaychi 5 million. 5 million 500 mingdan. 5 million 550 mingdan beradi, bitta laykni bosib qo'yadi hoji aka. Gap so'z. Puli bola bu Arashan ona bola nechi pul? 6 million 800 ming so'm aka. 6 million 800 ming. Реальный narx aka. Ha, jonivorlarni qaranglar akalar. Sizlar 5 million 900 ming so'mdan aka mana shunaqangi sovliqlar bormi? Qani? Narxlar boshlanib ketdi aka mana. Osim bo'ldi. Aka menga tan aka. Xudo xohlasa qo'ylar uyaltirmaydi aka. Mana. Hammasi lekin quloqlik sovliq ekan. Xo'p, akalar, mana jonivorlarimizga bitta e'tibor bering. O'zi tulaydiganidan qidiryapsizmi? Mana sizga o'zi tulaydigan akalar. Jonivorlar, mana to'qli qo'zilarimizga e'tibor bering jonivorlarni sifatiga aka. Birinchi partiyamizga aka soni 12 dona. 12 dona. 12 O, dona 100 ga baho bering aka. 12 dona o'tayam ideali haqiqiy. Bordi qarang. 3 ta bolani boqib, haqiqiy o'sha qahramon sovliq bo'pti uka bu. Murodjon aka qo'yimni zudlik bilan ko'paytiraman deydigan akalarimizga keldi aka. Bugun faqat noyoblari chiqadi. Bugun noyoblari chiqadi, ha? Xolos aka, uchazakchi aka, egazakchidan ham kelgan. Egazakchi ham bor. Akalar, xudo xohlasa 3 ta bolani boqib yuribdi jonivor. Bola tushirgan Bu qarang. aka. Seleksiyadagi sovliqlar akalar, seleksiyadagi qarang sovliqlarni. Do'ppili bolani qo'y fermasiga yetib kelganimizda Assalomu xohlasa. alaykum, hurmatli obunachilar. Bormisiz Keling uka? Murodjon aka, yetib keldingizmi? Hoji aka, videoni boshidan aytib o'taman. Bitta yurakdan like qizartirib bosib qo'ymasangiz, men xafa bo'laman. Xudo xohlasa qo'ydi zo'rlaridan, ideallaridan, go'zallaridan deb qo'ydim. Eng muhimi Murodjon aka arzon narxlarda. Aka. Arzon narx. Egizakchi deyishadimi, qo'zi deyishadimi, arashan yarichka sovliq deyishadimi? Hamma-hammadan kelgan aka. Narxi bomba Narxi uka. o'ta ishonavering. Вообще darim narx. Boshladik, a? Boshladik aka. Birinchi partiyamizga Gap so'z bo'lishi mumkin emas. O'yladi ko'rsatavering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shunaqangi shalpan quloq sovliqlarni zo'rini ishqibozlari. Akalar, bugunga ishoning katta yangiliklar bo'lgan. Xudo xohlasa laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, otangga rahmat deb ko'rib tomosha qilib tursangiz, sizga mana bunaqangi sovliqlarni o'tayam ideallardan, shalpan quloqlaridan chiqadi. Aka, haqiqiy shalpan quloq zo'ridan jonivorlarni qaranglar, akalar. Haqiqiy aka sensatsiya video bo'ladi aka. Ko'rgan qo'y olmaydigan odamni ham og'zini keltiradi. Qo'y ogisi kelib qoladi aka. Xudo xohlasa mana bunaqangi shalpan quloq sovliqlarni aka zo'ridan yetib kelgan, idealidan yetib kelgan. Xo'p, uka, birinchi partiyamizga necha dona? Birinchi partiyamizga aka soni 12 dona. 12 dona. 12 O, dona 100 ga baho bering aka. 12 dona o'tayam ideali haqiqiy zo'rlari. O'ta ideallar aka. Xo'p, yoshlari qanday uka? Yoshlar aka 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Ha, ichidan chiqadi aka. Bitta ikkita 8 tishi ham chiqadi Mana. aka. Bitta ikkita 8 tishi bo'lishi mumkin. Lekin aka maydalagani yo'q aka. Lekin xudo xohlasa zo'r qo'ylar. Ha. Sostenalari o'tayam ideal. O'ta go'zal holatda. Xo'p, soni 12 dona dedingiz a? Aka, eng keyin qo'ylarni xudo xohlasa hammasi aka bo'g'oz. Xudo xohlasa hammasi bo'g'oz Tagilarini jonivorlar. ushlab, yelinlarni ushlab ko'rdim aka. Ko'rib olishaveradi bemalol. Ko'radi ham aka. Xudo xohlasa akalar mana hammasi Hammasi yelin o'ziga qo'zg'ab qo'zg'ab bo'pti jonivorlar. aka. Qo'ylar xudo xohlasa. Og'og'idan baraka topaveradi Mana aka. shu sovliqqa ham Qo'lini e'tibor yengil bering. qilib beraman aka. Ertadan keyin eshigimga yana qo'y qidirib Mana kelishadi sovliqni aka. qarang, mana akalar yelinlari qo'zg'ab bo'lgan jonivorni qarang. Xo'p, 12 dona zo'r a, xudo xohlasa. O'ta go'zal aka. Hammasini aka pashti yelim. Narxi bombami xudo xohlasa mana Xudo akalar. xohlasa o'ta bomba bo'ladi aka. Narxi bomba. Hech qayerda yo'q narxlarni qo'yib beraman aka. Siz obunachilarimiz laykni bosib поддержка ni yorsa bo'ldi. Bu gavdalari ham yaxshi ekan a. Sovliqlarni gavdalari. Aka, gavdasi har tomonlama aka qo'ylarni kelishgan aka. Реальный video bo'ladi aka, metr. Bo'ylarini ham o'lchab ketamiz xudo xohlasa. Aka, sovliqlarni bo'ylariga ham e'tibor berib qo'yaverasiz. Bo'ylari ham bunaqangi kichkina bo'lmaydi mana. O'zingiz ko'rib olasiz. Chiqqani Mana bo'lishi sovliqni bo'ladi, qarang aka, mana shu sovliqni Sovliqni jonivorni. aka, aka. Sovliqlarni Pulga yegan. arziydi aka. Lekin puli bomba bo'ladi dedingiz Aka, aka narxi boshida. bomba aka. Mana qarang, Narxi xudo xohlasa jonivorlarni bomba akalar. bo'ladi aka. O'ta ham светлик. Do'ppili bo'ladi aka, faqat narxlari arzon aka. Bo'ldi. Bu tomonga o'tkazing bitta-bitta mana. Akalar, xudo xohlasa горбонослari ham o'ta kelgan sovliqlarni mana. Aka, Birma-bir ko'rib olasiz Dumbasi jonivorlarni osilib qarang. ketgani, unaqalari yo'q aka. Umuman. Hammasi tika dumba aka, tayyor holatda qo'ylar aka. Xudo xohlasa. Olishsa bo'ldi aka. Xo'p, uka, Bo'ylarini mana ko'rdik, boshqasini ko'rdik uka. Yeb ichari ham aka o'ta xo'roq. Yemasa, ichmasa, yo'talsa aka bir hafta kafolatini Narxini nechi puldan qilib beramiz uka? Narxi yengil aka, ishonib. Nechi pul? 6 million so'mdan berishadi. Dastavkachi ularga. 5 million 200 mingdan uka. Yo aka, siz ham endi so'rashdi, o ezivardingiz, zanga deyapti. Bo'pti, chiroyli qilib, o'zingiz bilib, chiroyli qilib. 208 ming. Do'ppili bolaga o'xshab. 100 mingdan emas, 208 ming. 58 dan. 5 million 800 ming so'mdan. 5 million 400 mingdan Oson bo'ldi 5 uka. million 700 ming so'mdan. 5 million 500 ming so'mdan olib borib berasiz, Oson bo'ldi. 5 million 600 ming so'mdan. Man martqa 5 million 500 dan Yo'q, uka martqa bo'ldi. martqa 5 million berishadi. 500 dan Bor, bor 12tasini bir joyga. Yo'q. On sovliqlarni qarang, jonivorlarni akalar. Mana shunaqa sovliqlarni Qo'ylar aka, xohlasa xudo boqing. xohlasa puliga arziydi. Oson mana mardlik qilaychi 5 million. 5 million 500 mingdan. 5 million 550 mingdan beradi. Bitta laykni bosib qo'yadi hoji aka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. 5 million 550 ming so'mdan xudo xohlasa sovliqni haqiqiy nomer 1. Aka buni soni 12 dona. 12 dona. Aka, ulgurgan ulgurdi. Tezroq. Tezroq telefon qilishsin bo'ldi. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Haqiqiy lider sovliqlar yetib kelganda olib qoling, xudo xohlasa zo'rini olasiz. Aka bu boshlanishda aka hali go'zallari, tiliqlari oldinda turibdi aka. Egizak deyishadimi? Hammadan keyin aka videoni oxirigacha ko'rib like bosib tursin bo'ldi aka. Ketdi. Narxlar вообще bomba bo'ladi aka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar, xudo xohlasa sovliqni nomer 1lari mana shunaqangi shalpan quloqlar akalar. Shoshilib qolavering, xudo xohlasa zo'rlariga ulgurasiz. Keyingi partiya sovliqlarimizga bitta e'tibor bering jonivorlar akalar. Tusiga, qulog'ini uzunligiga, sifatiga akalar, baquvvatligiga bitta e'tibor bering jonivorlar. Qo'yda haqiqiy liderlar. Nomer 1lar. Go'zallar alomatlari hoji akalarimiz uchun. Mana jonivorlarni qaranglar akalar. Eng muhimi uka yoshlari yosh ekan a. Yoshlari yosh O'zi aka, tulaydiganlaridan, uni qarang. Elita variantlaridan taka Mana. qo'ydi. Xo'p, soni nech dona? Soni aka 13 dona. 13 dona. Ha, aka bir yurgan. Yoshlari yosh. Yoshlari yosh aka, xudo xohlasa. 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha aka. Xo'p, qarisi yo'q xudo xohlasa. Garantiyasini beraman aka. Qarisi yo'q aka. Xo'p uka, mana yelinlarda turibdi. Nima bu, bo'g'ozmi yo Bular aka boladan ajragan aka, 5 tasi. 5 donasi boladan ajragan. aka. Bolasini bermadi aka. Yaxshi bola tushirgan aka. Qarang. Bolasini bermadi. Seleksiyadagi sovliqlar akalar, seleksiyadagi qarang sovliqlarni. Xo'p, demak 5 donasi qisir bo'lsa tayinlik, 8 donasi gumon. Gumon ha, noma'lum aka. Lekin akalar Boshqa qarang, odam bo'lishi mumkin. yuziga e'tibor bering, sovliqlarni tusi o'ta ham zo'r. O'ta Xudo xohlasa qo'y qilib olib yurishsa ham bo'laveradigan. Tishlari ham yoshda aka. Tishlari yosh. Maza qilishadi, xudo xohlasa. Xo'p, osmondan. uka yeb icharlari zo'r, ha? Ha, bir hafta kafolatini beraman. Akalar sovliqlarga e'tibor beraverasiz. O'tkazing bitta-bitta. Maza Xo'p, qiladi aka. og'a. narxini kelishtirib berasiz, uka narxini. Narxi yengil bo'ladi aka. Nechi puldan qilib beramiz? Faqat yengil-yu. Aka, buni bo'ladigan narxini aytaman. Hop. aka. Oldi qochdi gap kerak yo'q. Chiroyli qilib, Bundan oldingi qo'ylarni ko'rdingiz chiqarganimizda. Ulardan farq qiladi bu. Ancha To'g'risi gapdan kuchli, to'g'ri. kuchli qo'ylar aka. Nechi puldan qilib beramiz? Buni aka oxirgi narxini aytaman aka. Taqalg'ani. Xo'p, chiroyli qilib. 6 million 200 ming so'mdan bo'lsa, dastlabki ashida uylarga yetib boradi aka. Kamiga 5 million 700 dan uka. Yo, aka. Bo'pti, narigilardan kuchliroq ekan 5 million 700 ming so'mdan uka. O'zingiz tepasida kelib ko'ryapsiz aka. Tepasida turibsiz. Bo'ldi, xudo xohlasa tepasiga kelaman desa, lakasalar tashlab berasiz. Beraman aka, xudo xohlasa. Qo'ylar zo'r, ideal holatda turibdi aka qo'ylar. qarang Og'a aka. odam baraka topaveradi aka. Nechi puldan qilib beramiz? Buni aka 6 million 200 ming so'mdan bo'lsa beraman bo'ldi. Yo, bo'ladigan qilib. 6 million 100 dan. Bo'ladigan. 6 milliondan. Dangal. 6 million pastida bo'lsin ha. Bo'lsin. 50 ming so'mdan degani uyaldim aka, do'ppili bola. Do'ppini mana hurmatiga aka 100 ming so'mdan. Ketdi. 59 dan. 59 dan. Otangizga rahmat akalar. Shoshilib olib qolaverasizlar. 5 million 900 ming so'mdan aka mana shunaqangi sovliqlar bormi? Qani? Narxlar boshlanib ketdi aka mana. Oson bo'ldi. Shoshilib aloqaga chiqing, xudo xohlasa zo'rini olasiz, idealini olasiz aka. Haqiqiy mana bunaqangi chiroyligini olasiz. Shoshilib olib qolavering. Mana qarang, shalpan quloqlardi akalar. Zo'rini olib qoling, idealini olib qoling. Shoshilib aloqaga chiqsin ha. Ketdi. Nomerlar ishlayapti. Mana sovliqlarga bittadan like bosib qo'ying. Hammamizni qo'ramizda bo'lsin aka, mana sovliqni baquvvatligiga bittadan e'tibor bering. Sovliqni tusiga aka, mana bunaqangi elitaligiga bittadan e'tiborni bering. Aka, havas qilganlar bo'lsa aka bitta like yurakdan bosib qo'ysin aka. Havas qilganlar ha. Havas qilganlar bo'lsa aka. Hasad qilganlarga yo'q. Yo'q, aka. Mana qarang, garbonosni qarang aka, garbonosni O'ta o'ta ham go'zallar aka qo'ydi. Haqiqiy liderini, zo'rini, nomer 1-ini olaman deydigan hoji akalarim uchun. Akalar. Hech kimda yo'q. Qirg'izistonda qo'yi akalar farqi mana shu. Kallasidan ham tanib olsangiz bo'ladi mana. Sog'lom qo'ylarni O, sovliqlarni qarang, jonivorlarni. Gapligini qarang aka, Sovliq. uzunligini O qarang, oqlarni. Ular aka, qo'ymi bular, qo'y o'zim aka, uzunligini Jonivorlarni qaranglar. Tepasiga kelsa ham yoqadi xudo xolasa mana. Akalar, sovliqni qarang. Xo'p, soni nechta dona Soni aka? aka 15 dona. Soni 15 dona. Xudo xolasa aka, qo'yni bir kishiga sotaman, maza qiladi aka. Qarang, jonivorlar. Rahmatini aytadi aka. Xudo xolasa maza qilib olishadi, yoshlari yosh a. Yoshlari yosh aka, xudo xolasa 2 tish, 4 tish. Ichida bitta ikkita 6 tishi bor xolos aka. Xudo xolasa zo'rlar, ha, jonivorlar. Tanalar ideallar aka. O, garbonoslar aka. Qo'ylar qo'shmaydi aka. E'tiborni bering. Allohdan baraka topadi. Xudo xolasa yedi eshtilari, sog'lik salomatchiliklari zo'r. Kafolatini beraman, yemasa, ichmasa, yo'talsa aka menga xudo xolasa qo'ylarim uyaltirmaydi aka. O'ta ideal holatda aka qo'ylar. Shalpan quloq, chiroyli qo'ylar aka. Xudo xolasa jonivorlarni qaranglar akalar. Ko'rinadi. Mana tushlariga aka e'tibor berib qo'yaverasiz. Razrezini ham. Bu qarang. Mana akalar, qarang sifatini, sog'liqda akalar. Xo'p, uka, 15 dona dedingiz, xudo xolasa narxini yo'lda qilib berasiz. Narxi yo'lida bo'ladi aka. Mana sog'liqlar ham lekin gigant ekan jonivorlar. Elitaligini ko'rsataylik obunachilar. Maza qiladi aka, xudo xolasa. Ana shu qo'yam aka. Qo'ydi qarang. Bu qarang, Birorta sutini aka. akalar. Rangiga e'tibor Simjulligini qarang aka. bering. Qarang aka. Mana. Mana Mana aka. jonivorlarga Qo'yni qarang. e'tibor Qo'yon berib bo'lsa qo'yaverasiz. shunaqa bo'lsa aka. Mana Hop. olsa aka. Buni uka bo'ldi, ko'p maqtamaylikda narxini yo'lida qilib beraylik obunachilarga. Bir qari jundi ichida emas. Qimmat emas. Nechi puldan qilib beramiz uka? Shalpan quloqligini qarang. Qo'ylarni maza qiladi. Eng kichigini ushlangchi ichidan bitta, eng kichigini. Eng kichkina. Eng kichkinasini ushlang. Mana eng kichkinani ushlagin. Yo'q, bu emas, eng kichkina. Eng kichigini ushlang, bu emas mana. Akalar, qo'yni eng kichkinasi mana shu. Quloqni qarang mana. O'zingiz bahoni beraverasiz. Eng kichkinasi mana. Aka, va xolosa o'ta ham shalpan quloq sorti bor. Bu ham degan aka, bir qop jundi ichida tursa, mana shunday bo'lib ketadi. Bo'ldi, narxini kelishaylik uka, narxini. Aka, boladan narxini aytaman. Oldi bosh gap keladi. 8,5, 9, u 8 million ham yo'q aka. 7 ham yo'q deng. Ishonaveram aka. Bo'ldi, nechi puldan? 7,5 ham yo'q. Ya uka, 7 ham yo'q deng, 7 ham. 7 million ham yo'q aka. 7 million gap yo'q, otangizga rahmat. Bitta. 6 million 900 ming so'mni otangga rahmat desa. Gap so'z bo'lishi mumkin emas aka. Shoshilib olib qolaverasiz. 8 million, 8,5 million emas aka. 6 million 900 ming so'mdan доставка si ichida. Bo'ladi-yu. Men 9 million, 10 million, 8 million, 1000 dollar, 2000 dollarlik qo'ylardan zerikdim. Menga so'mda bo'lsin, ushaladi. O'rnini bosolsin deydigan hoji akalar. Gap so'z yo'q. Shoshilib aloqaga chiqishaveradi. Uka, buni tishini ko'rmadik. Real Ko'raylik. bo'ladi aka, Ey, mana. tishini. Ana shu. Oching. Yoshi qari deb o'ylashmasin mana. Tish chiqaziyapti ekan. Mana shu yondagini ham ko'raylik mana. O'zi kelib qoldi, oyog'i bilan. Mana ikki tish. Aka, jonivor. Jonivorlarni akalar qari quri emas. Shoshilib aloqaga chiqaverasiz. Ushlang. Mana. Hammasini. Farqi yo'q. Mana. Qo'lga kirgan marjon bo'lyapti. Aldansang yoshqa aldan degan. Osin mana maza qilsin aka. Gap so'z Ketaveradi bo'lishi mumkin aka, emas. bizda yengil Shoshilib aka narxlar. aloqaga chiqaverasizlar akalar, sovliqni liderlari, elitalari. Aka, mana bu sovliqlarimizni quloqlariga bittadan e'tiborni bering. Sifatiga aka, go'zalligiga, baquvvatligiga, Gigantligiga, metrajliligiga aka e'tibor Jonivorni qarang aka. O'ta liderlari, go'zallari. Sovliqda haqiqiy aka, liderlari seleksiyadagi sovliqlar yetib keldi aka bugun mana. Har birini qulog'iga e'tibor bering. Har birini aka. Quloq aka, gavdavoshi, razrez, har tomonlama kelgan aka. Jonivorlarni oq yuzligiga qarang jonivorlarni akalar mana. Hammasi xudo xolasa terilgan ha. Terilgan aka, Jonivorlarni qarang. 100 ta qo'ydi ichidan saralanganlari aka. 100 ta qo'ydi ichidan saralab olinganlar. Son nechta dona? Soni aka 12 dona. 12 dona. Ha, bitta chertib olingan aka. Bular o'sha Yoshlari? Tisht kavagida qo'ylar aka. 2 tish, 4 tish xudo 2 tish, 4 tish xudo xolasa. Jonivorlarni qarang. Buni qo'ydi qarang aka. Jonivorlarni qarang aka. Sifatiga e'tibor berib qo'yaverasiz mana. Bu garbonosni qarang mana akalar. Mana razrez. Bugungi aka sog'liqni вообще zo'rlari yetib kelibdi sizga. Go'zallari yetib kelgan aka. Xo'p, xudo xolasa soni 12 dona. Soni 12 dona. Mana shu tuyashani ham bitta ong'lar. Uzunligini qarang aka, uzunligini. Mana. Qarang. Jonivorlarni mana. Bitta o'tsin. Sog'liq daqiqi zo'rlari. Go'zallar aka. Xo'p, yedi ishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman aka. Qo'rqmay olishadi, ha. Olishadi aka. Mana. Uzunligini qarang, sog'liqni uzunligini aka. Mana. Qarang. Bo'ynini ham uzunligini qarang. Haqiqiy bo'ladigan sog'liq aka mana shunaqangi uzun bo'ladi. Jonivorni qarang mana. Haqiqiy go'zallar Xo'p. aka. Bular Qirg'iziston, ha, xudo xolasa. Qirg'iziston, xudo xolasa aka, Bishkek. Bo'ylarini ham mana o'lchab qo'yaveramiz mana. Ko'rib olaverasizlar, qarang. Bo'ylari ham kichik deydigan obunachilarimizga mana. Uzunligi ham bitta. Qanaqa olish Uzunligiga ham uka. Uzunligini ham qarang. Mana. Qarang. Metr sal bukilyapti. 1 metrga ozgina yetmagan, ha. Yetmagan, xudo xohlasa. Xo'p, yedi ishtilari zo'r. Aka, Yoshlari kafolatini zo'r. beraman aka, bir hafta yemasa, ichmasa, yo'talsa aka menga tan aka. Xudo xohlasa qo'ylar uyaltirmaydi aka. Maza Hammasi qiladi lekin aka, quloqlik sog'liq ekan. Xo'p, uka, ko'ryapmiz 1000, 10 million bunaqangi narxda ushlamang. To'yg'on hoji akalarimiz uchun narxi yengil aka. Mana aka. Qirg'iziston. Qirg'iziston raqamlari bilan aka. Jonivorlar. Xohlasa buni ham mana Bo'ylari ham aka qarang. Mana. Chiqqaniga olishaveradi. Xotirjam ko'rib olaverasiz. Narxini kelishamiz uka, bo'ldi. Arzon bo'lsin, bitta bo'lsin. Yengil aka, xudo xohlasa aka. Mana shu qo'yni ham aka qulog'ini garbonosini aka. Bitta ahamiyatni berishadi aka. Qo'yga. Tishi yoshmi uka? Aniq tishini ko'raylik. Ikki tish jonivor. Yaxshilab. Mana obunachilar, ikki tish. Mana aka. Buni ham xudo xohlasa mana birkalari turibdi. Berkalari turibdi aka. Xo'p, nechi pul qilib beramiz bo'ldi? Xo'p, dollarda zerikkan hoji akalarim uchun aka, qo'ylarni hamma bir joyga olishadi, nakda aka 7 million 550 ming so'mdan. 7 million 550 dan. 8,5, 9 unaqa narxlar. Botangizga rahmat. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Sovliq daqiqi liderlari o'tayam zo'rlar akalar mana. Qulug'i arziydi Sizlarga aka qo'ylar. Uzoqdan ham ko'rsatib beraman, hamma yoqdan akalar. Muncha aka qo'chqorni ham ko'tiga tepaveradigan variantida aka. Jonivorlar Haqiqiy qo'ylar aka. Yirik, gigant aka, ideal метражный qo'ylar aka. Mana shu qo'y ham o'ta zo'r ekan, mana shu ham jonivorni qarang. Разрез lari ham o'ta ham zo'r ekan mana. Mana shu qo'y ko'ringani yo'q-ku, lekin alohida alohida qilsangiz aka hammasi ko'rinadi. Mana разрез ni qarang. Mana. Mana shunaqangi sog'liq bilan aka seleksiyada ishlasangiz haqiqiy zo'r Maza qilishadi. bo'ladi. Aka, keyin bular dalavashmas aka. Bular yemini yeb turgan aka. Shoshilib aloqaga Tez chiqaverasizlar akalar, soni sog'liqni cheklangan aka, soni liderlari. 12 dona aka. Ulgurgan ulgurdi. Bunaqa Xudo sog'liq xohlasa- keladimi, yo'qmi? Xudo biladi aka. Shoshilib Birinchi aloqaga telefon chiqishsin. qilgan odamga xudo xohlasa sotaman. Ketdi. Dastlabki xizmatlarimiz aka Toshkentgacha. Shoshilib aloqaga Kelib chiqing. ko'raman deydigan hoji akalarimiz uchun ham aka lokatsiyalar tashlab beriladi. Manzilimiz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i. Shoshilishsin. Do'ppili bolani qo'y firmasida aka. Keyingisiga o'tdik, a? Gap so'z yo'q. Mana to'qli qo'zilarimizga e'tibor bering jonivorlarni sifatiga aka, chiroyliligiga, buni sog'lomligiga bitta e'tibor bering jonivorlarni qaranglar. Akalar, Qo'zim bo'lsin, mana shunaqa bo'lsin aka. Bu Xudo qarang. xohlasa olis. Quloqlariga e'tibor bering. Zo'rlar aka, o'ynab turgan vajlar Tetik. aka. Tetik, haqiqiy. Jonivorlarni qaranglar akalar. Son nechta dona uka? Dona aka 11 dona. 11 dona. 4 dona urg'ochi, 7 dona qo'chqori bor aka. 7 dona erkagi bor ekan. Qaranglar Narxi jonivorlarni. вообще arzon, ishonavering aka. Quloqlariga qarang. Ishonmaysiz narxini. Narxi bomba. Narxi bomba Xo'p, aka. yoshlari Yoshlari aka 3 oy, 4 oylik atrofida. 3 oy, 4 oylik qo'zilar aka. atrofida qo'zilar. Yeb ichari o'ta zo'r aka. Jullari tayyor holatda aka. Oldirib qo'yilgan aka. Sostenalari ham zo'r ekan, qarang. Yog'i aka ariqli bo'ylaridagi o'tlar deb sal kunda katta bo'lib qoladigan narsalar aka. Pul oldi, kul oldi, ishlab ketib qoladi. Nechi puldan Qo'yni qilib beramiz uka? Maza qilishadi. Bo'ldi. Buni bo'ladigan narxi aka 4,5, 43, 42 unaqa emas aka. 4 million so'mdan aka. Ya uka, bo'ladigan qilib, bo'ladigan bo'ladigan Dangal qilib. gapiraymi? 3 million 900 ming so'm otangga rahmat desam sotdim bo'ldi. 3 million 800 dan. Yo 3 million 900 Yo 3 million 800 dan Yo, 10 3 bittasini bir joyga olganga yetkazib berasiz. Buni aka 7 donasi. 7tasi qo'chqor, bildim. 7 donasi. 3 million 800 mingni olib borib berasiz, bo'ldi. Qo'chqor sog'liq qilib boqaman deyishadi. 39 dan. Yo 3 million 800 ming so'mdan uka ketdi, olib borib bering, Bir bo'ldi. marta meni ham yo'lim qo'ying. Otangizga rahmat deb yozib qo'yishadi, bo'ldi, ketdi. Obunachilar uchun bo'ldi, ketdi. 3 million 850 dan. 800 dan 50 Yo, minglik 3 bola emas, sizga 50 minglik bola emas. Gap so'z yo'q. Aka, shoshilib olib qolavering mana. Siz uchun talash tortishib qo'ydik. 3 million 800 ming so'mdan aka. Qo'zini вообще liderlari akalar. Go'zallar aka. Jonivorlarni qarang. Og'a odam aka. 7 donasi qo'chqor keyin. Aka beda, mosh priz, qozoq kepak bergan narsani yeydi aka. Shoshilib aloqa chiqish olsin Obod ha. aka. Boqishsa bo'ldi aka buni. Bo'ldi. Dastlabki xizmatlarim ham bor aka, bepul aka dastlabkilarimiz ham. O'ylanish Shoshilib aloqa chiqaverasiz aka. Zo'rini oling, mana shunaqangisini oling. Haqiqiy zo'rini olasiz. Shoshilib qolavering. Qo'chqor aka. Puli bola bu Arashan ona bola nech pul? 6 million 800 ming so'm aka. 6 million 800 ming. Realniy narx aka. Ha, 6 jonivorlarni million qaranglar 800 ming akalar. so'm aka. Bo'g'oz narxidan ham arzon akalar. Ona bolalarni qarang, jonivorlarni. Aka bir dona emas aka. Bir dona emas. Soni 4 dona aka. 4 dona ona, 4 dona bola. Bola aka. Uchtasiniki aka birinchi bolalar aka. Uchtasiniki birinchi bolalari. Bittasiniki aka ikkinchi. Hop, nechtasini bolasi qo'chqor? Aka bittasini bolasi. Qo'zini qarang. Urg'ochi aka. Qo'zini qarang aka, qo'zini. Haqiqiy aka toza Lider. Arashan qo'zilar aka. Jonivorlarni qarang akalar. Mana. Bo'g'oz narxidan ham aka arzon. Mana yonida bolasi aka. Bo'g'oz narxidan ham arzon. Aka 6 million 6 million 800 dan. Realniy narx ketdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas aka. Shoshilib aloqa chiqaverasiz. Yuzini qarang, jonivorlarni, garbonosini 6 million 800 ming so'mdan aka aloqaga chiqasiz. Tez aloqaga chiqasiz faqat. Aka, mana shu simjunimiz aka. Mana shu qo'chqor ekan, ha. Jonivorni qarang. Mana aka. Mana. Bormi aka lampochkasi? Dokumentlari bor. Bor aka. Shoshilib aloqaga chiqsin ha. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Вообще ideallari, zo'rlar akalar. Qarang, mana shunaqangi narxlar qayerda bor? Shoshilib aloqaga chiqsangiz ulgurasiz, xudo xolasa zo'riga. Akalar, mana jonivorlarimizga bitta e'tibor bering. O'zi tulaydiganidan qidiryapsizmi? Mana sizga o'zi tulaydigan akalar. Jonivorlarni o'ta ham ideallari, haqiqiy zo'rlari. Biri qo'chqor, biri sovliq aka. Menga ko'p bo'lmasin, ikkita bo'lsin, lekin zo'ri Tozasi bo'lsin. Tozasi bo'lsin deydigan akalarimiz Bu qarang, talabiga jonivorlar akalar mana. Bir jup aka. Bir jup haqiqiy ideali. Yuraveradi aka. Qarang. To'yda haqiqiy zo'rlar aka. Xo'p, mana shunisi qo'chqor ha, oldidagisi. Qo'chqor, ha, bunisi Orqadagisi urg'och akalar. Simjum Qarang, bo'lib aka, jonivorlarni Gullari to'kilib. o'zi ikkovi ham to'kilyapti ekan. Aka junini olish shart emas, ikkovi ham aka o'zini o'zi to'laydi. O'zini o'zi to'laydi Alloh xolasa. Simjum bo'ladi. Xo'p, yedi ishtilari zo'r, sog'lik salomatchiliklari. Kerak aka, yemasa, ichmasa, yo'talsa menga tang aka. Narxlari ham o'ta arzon aka. Nechi pul qilib beramiz ikkovini? Bo'ladigan narxi 11 million 800 ming so'm. Ikkovi. Ikkovi laykni bosib. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. 11 million 800 ming so'mga aka ikkovi. Shoshilib aloqaga chiqing. Вообще zo'rlari, ideallari aka. Qarang, o'zidan o'zi ko'payib yurib, ko'payib qoladi aka uyingizda. Shoshilib aloqaga chiqavering. Aka, bu qo'chqorimiz urug'likka tayyor mana. Urug'likka tayyor qo'chqor qidiryapsizmi? Bunisi mana urug'likka o'zingiz tayyorlab olasiz jonivorni. Akalar, haqiqiy zo'rlaridan. Nasl bopidan keldi aka. Bir Nasl bopidan ha bir jup. Xo'p, bunisi akasi, bunisi ukasi ha. Qo'yga qo'shgani qo'y qidiryapti akalarimizga mana aka. Bir dona. Qo'chqorni haqiqiy legendarnisi deydi. Jonivorni akalar beli ham o'ta ham yo'g'on ishoning hali sog'liqqa qo'shilmagan ha. Yo'q, qo'shilmagan Endi aka. qo'shishadi. Endi qo'shishadi. Xudo xolasa 4 aka bu. jonivorlar zo'r. Bu aka qo'zi hali. Bunisi qo'zi ha. Ha, bunisi to'rish, bunisi qo'zi aka. Bunisi qo'zi. Xo'p, bo'ylarini o'lchab qo'yamizmi? Ha, real. Jonivorlar aka yuzini oqligini qarang, qulog'ini kengligini mana jonivorni qarang. Xo'p, yoshi 4 dedingiz ha? Ha, yosh 4 Mana bo'ylarini ham o'zlaring ko'rib olaverasizlar akalar mana. Bunisini ham o'lchaymiz jonivorni. Mana. Mana bunisi hali qo'zi ha. Qo'zi aka hali. Bunisi hali qo'zi akalar. Xudo xolasa aka. Qarang garbonosini. Olishadi, baraka topishadi Xo'p, nechi pul qilib beramiz uka bunisini? 9 million 600 ming so'm, 6 million 800 ming so'm. Bunisi 6 million 800 ming so'm akalar, bunisi 9 million 600 ming so'm. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Aka bir jup qo'zini lideri. Zo'rini boqaman mana shunaqangi tinig'ini, haqiqiy zo'rini o'zim yoshligidan tarbiyalayman degan aka ukalarimizga. Aka biri qo'chqor, biri sovliq aka. Biri qo'chqor, biri sovliq. O'zim qo'y qilib katta qilib olaman deydigan akalarimiz bo'lsa aka, Jonivorlarni qaranglar. Beraman aka. Tetikligini o'tayam zo'r ekan. Aka. Dumba razrezlari ham o'tayam zo'r ekan, ha jonivorlar. Yevichanlari o'ta xo'ra aka. Bir hafta kafolatini beraman aka. Biri qo'chqor, biri sovliq. Kelishgan, ha aka. Biri qo'chqor, biri sovliq aka. Mana shunisi qo'chqorcha. ha? Bunisi qo'chqorcha, bunisi sovliq aka. Qarang jonivorni Og'a odam razrezlari ham aka, o'tayam zo'r. Xudo xohlasa. Xo'p, uka, buni yedi ishtilari, sog'lik salomatliklari zo'r. Joyida aka. Xo'p, necha oylik atrofida? Aka bular 4 oy, 3,5 oy atrofida. 4 oylik atrofida, 3,5 oylik atrofida. Nechi pul qilib beramiz uka jupini? Ikkovini bir joyga olishadi 8 million 600 ming so'm bo'lsa dastlabki uylarga. 8 million 600 ming so'mga aka. Qarang qo'zini. Qo'zini lekin haqiqiy zo'ri tinig'i. Dastlabkasini qilib olib borib berasiz. Dastlabkasi Toshkentgacha aka. Undan yog'i kelishilgan. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Jonivorlarni haqiqiy zo'rlari. Bolalik qo'yimiz akalar, mana jonivorni qarang. 3 ta bolani boqib, haqiqiy o'sha qahramon sovliq bo'pti uka bu. Murodjon aka, qo'yimni zudlik bilan ko'paytiraman deydigan akalarimizga keldi aka. Bugun faqat noyoblari chiqadi. Bugun noyoblari chiqadi ha. Xolos aka, uchazakcha aka, egazakchisidan ham kelgan. Egazakchi ham bor. Akalar, xudo xolasa 3 ta bolani boqib yuribdi jonivor. Mana bunisi egizakcha. Xudo xolasa akalar tez ko'paytiraman degan obunachilarimiz bo'lsa, mana bir dona egizakcha, bir dona 3 ta bolalik. Xudo xolasa bularni yoshlari qanday uka? Yoshlari aka, Alloh xolasa yosh aka. Ikkinchidan bolalar aka. Ikkinchidan bolalari. 4 uchdan aka. Xo'p, yedi ishtilari zo'r. Xo'p, qarang jonivorlar, quloqlarini. Xo'p. Jonivorlarni qarang akalar, haqiqiy sifatlari zo'r, onalari ham baquvvat qo'y. O'ta ham baquvvat. Olishadi baraka. Xo'p, bolalari? O, bittasinikiga aka, ikkovi ham aka sog'liq. Qarang qo'zini. Qarang. Xo'p, egizakchimizniki sog'liq ikkovi ham. Ikkovi ham. Xo'p, bunikini aka, bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor aka. Uchta bolaligimizni bittasi qo'chqor. Bittasi qo'chqor aka, ikkitasi urug'. Shuncha qo'zini ichida bir dona qo'chqori bor xolos. Mana aka, sizga ko'paytirish uchun ham yaxshi variant. Onalari ham lekin katta qo'y ekan akalar. Aka, narxi ham yengil, xudo xohlasa. Nech pul qilib beramiz? Xo'p, uchta bolalikni 18,5 millionga, ikkita bolalikni 17,5 millionga aka. Доставка ishida ularga. Gap so'z yo'q. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Mashinamiz ikkizakchi. 17,5 million so'mga aka bu. 17,5 million so'm. Bu uchazakchimiz akalar 18,5 million so'mga. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Доставка lar ichida bepul yetkazib olib borib beriladi akalar. Va xohlasa zo'ri, ideali. Shoshilib aloqaga chiqaveringlar akalar. Zo'rlaridan akalar, jonivorlarni maza qilib boqaman, zo'rini boqaman, mana shunaqangi tozasini boqaman degan obunachilarimizga yetib keldi aka. Xohlasa aka, zo'rlari, ideallari, toza arashan qo'zi qo'chqorchalar yetib keldi aka. Soni nechta dona? Soni aka 15 dona. 15 dona. 100% Hammasi qo'chqor. aka. Bitta ham sovlig'i yo'q ichida. O'zim ko'paytiraman, yoshligidan tarbiyalayman. Maza qilib Zo'rini boqaman degan obunachilarimizga. Chiqaraman mana shu qo'zilar bilan deydi akalarimizga aka mana. Aka, qo'zini sifatiga bitta baho berib 3 oylik qo'zilar aka. 3 oylik. 3 oylik qo'zilar aka. Shalpan quloq ekan hammasi. Toza Ha? qo'zilar aka. Bu aka Jonivorlarni qara. o'zimizni aka hisori qo'y, ya o'zimizni oddiy jaydari qo'ymas aka bular. Va xohlasa Qirg'izistonda o'tgan safar ham olib kelib berdingiz. Berdim aka. Qirg'izistonda toza aka miniyalik qo'ylarni bolalar aka. Mana jonivorlarga e'tibor berib qo'yaverasizlar akalar. Xo'p, hammasi qo'chqor 100%. Ha, Xo'p, sog'lig'i yedi qo'y. ishtilari zo'r. Bir hafta kafolatini beraman. Yemasa, ichmasa, yo'talsa aka menga tan aka. Hammasini aka bir joyga olishadi, narxi yengil. So'nggi Pul yarim, partiyamiz, 42 chiroyli unaqa qilib. emas aka. Oxirgi partiyamiz shu qadar kuzatib turgan hoji akamiz aka oladi 3 million 800 ming so'mdan доставка ichida. Ketdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas akalar. 3 million 800 ming so'mdan. Shoshilib aloqaga chiqing. Qo'zini haqiqiy liderlari, shalpan quloqlari akalar o'ta ham zo'r. Keyin 100% qo'chqor, qo'chqor boqaman degan ishqibozlar shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Shoshilib qoling. Akalar, bu so'nggi partiyamizni sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Mana shunaqangi qo'ylar hammamizda Esdan chiqqan bo'lsa aka. Laykni unutishmasin, ha. Qo'ysa, ha aka. Akalar, hammamizni qo'ramizda bo'lsin mana shunaqangi qo'ylar. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin akalar, sog' bo'linglar.